Bir kishi boshqa bir qishloqdagi do'stini ziyorat qilishlik uchun yo'lga chiqadi. Alloh taolo ana shu bandani yo'liga bir farishtani odam suratida Alloh yuboradi. Haligi odam suratidagi farishta do'stini ziyorat qilishga ketayotgan kishini yo'lda to'xtatib, "Qayerga ketyapsan?" dedi. "Falon qishloqda do'stim bor edi. Shuni ziyorat qilishga ketyapman" dedi. Shunda farishta aytadiki, "O'sha do'stingdan biror manfaat kutyapsanmi? Yo ishing tushib qoldimi? Yo'inki qarzing bormi?" dedi. Ya'ni nima maqsadda boryapsan do'stingni ziyoratiga? Haligi do'stini ziyorat qilishga borayotgan kishi aytadiki, "Yo'q, men uni faqat Allohni roziligi uchun yaxshi ko'raman.